Sen hech kimsan bu dunyoga. Sen yetim. Sen tashab ketilgan odamsan. Qo'ytoq, shuni unutma. Sen hech kimga keraging yo'q. Ishon, shuna qamalgin qo'ytoq, qamalasan-ku. Ketingdan bitta odam Chingiz deb so'rab bormaydi. Ishon, chunki obro'ying yo'q, Chingiz. Sikdim seni gapingni, trendga yurganingni, Instagram. To'g'risi aka qalbimda. Ishon ana, onangzoring va xotining va qizing uchalasini sikib bilaman, o'g'a. Mana akamni so'kma, onangni sikaman. Mani qizim sen Mana xohla atpiska qil. Xohla atpiska qil, xohla onangni sikib bilaman. Aka, nima qilgan pulim sanikidan ko'p, pulim sanikidan ko'p, obro'yim sanikidan yuqori O'zbekistonga. Tushunga qo'ytoq. Sen bir molsan jalab. pul berib turing. Tushunga mana. Hech kimsan, Chingiz hech kim. Seni sikib sudira bilaman. Shu uchun oyog'ing yetgan joyga bir ko'rpangni buni cho'zgin, o'g'a. Mana akamni so'kma. Ko'tingga sikib qo'yaman, o'g'a. Nima aka Ko'tingga ayog'im. sikib qo'yaman. Ana bu qo'ytog'im, ana bu qo'ytog'im. Sen avtoritet. Nima aka? Qo'ytog'im. Mana qo'limdagi ana bu soat seni 1 yillik topaygan puling. Ana bu soatim bor-ku, qo'ytoq. $600 soat. Tushundingmi mana? Bu 1 yillik topaygan puling. Ana bu braslet $100 turadi. Tushundingmi o'g'a? TikTokda hamma senga o'xshagan gadoy emas, tushundingmi mana? Hech kim aftingga tufurmagan. Onangni sikaysan, onasi jalabsan. Ey mayli. Umr uzoq bo'lsin. Umr uzoq bo'lsin. Men onasidan so'kmayman. Umr uzoq bo'lsin. Umr uzoq bo'lsin. Nima deyman men unga endi? Rosti, xiyet qilmasdan. Aka, Chiroyli muomala qilsaydi gap yo'q. Biz bir akam bo'ladi. Akam. onangiz umrlari uzoq Bu bo'lsin. qo'ytoq kiropti-yu, burningga sikay deyapti. Bu shuni bilmayaptiki, Nusrat Hikmatulloyev. U pizdes bularni ko'tiga sikib turayotgan odam. Quloqingizni bering. Quloqingizni bering. Bularni ko'tiga sikadi-da. Bu xiyna odam, tiktoker. Obro'yi yo'q odam TikTokga kiradi. Juda obro'yi yo'q odam. Maqsadi pul bo'lgan odam TikTokga kiradi. Aka bir minutga. Bularni maqsadi ma'lum-ku. Aka bir minutga qarang, ey brat. Ey brat. Shuni tushuninglar. Chingiz O'zbekiston kela olmaydi. Qamaladi-da bir 10 yilga. Nima? Bir minutga qarang aka, bir minutga qarang. Tushuninglar. Bu bir 10 yilga qamalgan odam. Nusrat aka shunday kamera Nusrat bu bilan